O'tgan hafta Ukrainada bir necha vazirlar iste'fo so'rab arizasini yozgan edi. Ular orasida Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba ham bor edi. Bu davlatning ichki va tashqi siyosatiga qanday ta'sir qiladi? Bu savolga Ukrainaning O'zbekistondagi elchisi jurnalistlar bilan bo'lgan brifingda javob berdi. Tadbir davomida diplomat shuningdek Ukraina va O'zbekiston o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlarning boshqa dolzarb masalalariga ham to'xtalib o'tdi. Elchining so'zlariga ko'ra, prezident Zelenskiy yangi hukumat oldiga jiddiy vazifalar qo'ydi. Bular mudofaaga sheriklar mablag'larini ko'proq jalb qilish, frontni qo'llab-quvvatlash va energetika infratuzilmasini himoya qilish, faxriylar siyosatini yanada aniqroq olib borish, shuningdek ularni davlat tizimiga jalb qilish. Bu albatta hukumatdan kuch va yangi yondashuvlarni talab qiladi. Последние перестановки в правительстве они не меняют. Hukumatdagi so'nggi o'zgarishlar Ukraina tashqi siyosatini o'zgartirmaydi. Bugun Ukraina uchun birinchi raqamli vazifa bu butun jamiyatimizning vazifasi g'alaba qozonish. Buning uchun esa ittifoqchi va hamkorlarimiz yordamiga muhtojmiz. Bu yordamni nafaqat mudofaa, balki gumanitar sohada ham olish juda muhim. Shuningdek, elchi 15-16 iyun kunlari Shvetsiyaning Birkenstock shahrida bo'lib o'tgan tinchlik sammitiga ham to'xtalib o'tdi. Aynan o'sha yerda Ukraina dunyoning qaysi davlatlari uni doimiy ravishda qo'llab-quvvatlashini bilib oldi. Prezident Zelenskiyning qo'lida tinchlik formulasi bor. Tinchlik sari 10 qadam formulasini Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tasdiqlagan. Biz barcha mamlakatlarni ulardan kamida bittasiga qo'shilishga taklif qildik. Xususan biz O'zbekiston tomoniga tinchlik formulasining 2 bandi, oziq-ovqat va ekologik xavfsizlik bandiga qo'shilishni taklif qildik. Ma'lumki, Ukrainani dunyoning yetakchi davlatlari, jumladan AQSh ham qo'llab-quvvatlaydi va tez orada bu mamlakatning siyosiy tizimida katta o'zgarishlar rejalashtirilgan. 5-noyabr kuni amerikaliklar yangi rahbarni saylaydi. Bu Ukrainaga qanday ta'sir qilishi mumkin? Выборы в Соединенных Штатах Америки это ключевой вызов. Kimni saylash Amerika xalqining qaroridir. Biz bu saylovlarga aralashmaymiz. Kim saylansa ham Ukraina Amerika xalqi bilan hamkorlik qiladi. Bugungi kunga kelib biz respublikachilardan ham, demokratlar tomonidan ham Ukrainaga yordam davom etayotganini ko'rmoqdamiz. Biz bunday yordamni qadrlaymiz va albatta u yanada ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Ukraina 2,5 yildan beri urush bilan yashamoqda. Elchining fikricha, qiyin bo'lishiga qaramay, Ukraina fuqarolari iqtisodiyotni tiklash uchun faol ishlashmoqda. Hozirda mamlakat yalpi ichki mahsuloti 3%dan ortiq o'sdi. Biznes moslashib, faollashmoqda. Ma'lumot o'rnida, hozirda Ukraina O'zbekiston bilan qo'shma korxonalar tashkil etish, investitsiyalar jalb qilish, shuningdek, tovarlar yetkazib berishda logistika muammolariga chek qo'yish bo'yicha ishlab, mashinasozlik, qurilish, oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish va qayta ishlash kabi sohalarda rejalarni muhokama qilmoqda.